Laboni davri o'tdi. Qarshingizda haqiqiy pul topar mashina. Ha, azizlar, to'g'ri eshitdingiz. Hozir men sizga buni Labodan ustun tomonlarini keltirib o'taman. Mashinamizning yurak qismiga, ya'ni motorga keladigan bo'lsak, 147 ot kuchiga ega. Motorimiz Greenjet motor bo'ladi. Toyota firmasi bilan совместно ishlab chiqarilgan. 147 ot kuchiga ega. Расход iga keladigan bo'lsak, yo'liga qarab 8 tadan 10 tagacha расход i bor. Mashinamizga bemalol gaz va propan o'rnatishingiz mumkin. Mashinamizning oldi g'ildiraklari 15, orqada qo'sh balon hisoblanadi. 13lik balon bor. Ходовой qismiga keladigan bo'lsak, oldi торцевой вилка, ya'ni подуш, orqa ressor bo'ladi. Mashinamizning ramasi yaxlit bittada quyilgan rama hisoblanadi. Bundan tashqari, боковой i ichkaridan sozlanadi, электронный va spiral mavjud. Mashinamizni bortiga keladigan bo'lsak, uzunligi 3.10, eniga 1.65 bo'ladi, balandligi 36 santimetr. Mashinamiz 3 3,5 tonnagacha yukni bemalol ko'tarib beradi. Bu degani 3 ta Laboni o'zda o'z bag'riga sig'diradi degani. Labodan afzallik tarafi ham o'sha. Bundan tashqari, bortimizning uch tomoni ham ochiladi. Kara bilan bemalol yuk ortish imkoniyatiga ega. Salonimiz anchagina keng, 3 kishiga ruxsatnomasi bor. Bundan tashqari, shofyor uchun qulay, сиденье miz oldi orqaga yuradi, ko'tariladi. Salonimiz 3 kishilik, faqatgina 3 kishilik emas. Shofyor uchun qulaylik maqsadida ikkita подстаканник va barimiz mavjud. Shofyor akalarimiz qulayligi ham o'ylangan albatta. Rulimiz tepa pastga регулировка bo'ladi. Bundan tashqari, Laboda yo'q narsa, konditsioner va pechka mavjud va audio sistemasi ham bor. Kolonkalar bor, пищалка lar bor eshikka. Torpedamiz ham quyoshda sarg'ayib qolmaydi. Nimadir detal tegsa, qirilib, chizilib qolmaydigan pishiq materialdan ishlangan. Bundan tashqari, mashinamizning yana bir ustunligi, kalitimizga keladigan bo'lsak, mashinamizda центр замок bor. Ikkita pult beriladi. Bemalol mashinani tashqaridan pult bilan qulflab ketishingiz mumkin. Agar siz mashinamizni 100% to'lov asosida va kredit asosida xarid qilsangiz, 16 million 800 ming so'm shunchaki bonus tariqasida taqdim etiladi. Bundan tashqari, mashinamizni bosh to'lovsiz 1 yildan 5 yil muddatga xarid qilishingiz mumkin. Tog'ajon, kelasiz, bonusni olasiz, ketasiz. Batafsil ma'lumot uchun pastdagi raqamlarga bog'laning.